TV hamda TV musiqa telekanallari taqdim etadi. Asad qimma insonana, izim berma shaytonana. Kim bor kim yo'q azonana, xudodan qo'rq xudodan. O'zbek qo'shiqchilik san'atining munosib vakili, Sohir ovoz sohibi San'atbek Jabborov ijrosida Rahmatjon Qurbonovning qo'shiqlaridan bahramand bo'lasiz. İnsan kadrını bilmesen ay, yurt aylanıp gezmesen ay. İnsan kadrını bilmesen ay, yurt aylanıp gezmesen ay. Dileyim deyip bilmesen ay, Huda odan kork, Huda odan. Jon Li efirde, Jon Li icra dasturi 13 aprel, saat 21:15'te. Tomosha qiling.